Assalomu alaykum, hurmatli yosh kardiologlar, magistrlar, klinik ordinatorlar, talabalar. Bugun EKG asoslari siklidagi 3-chi mashg'ulotimizni boshlaymiz va bugun bizlar qorinchalar depolarizatsiyasi, ya'ni qorinchalar qo'zg'alishi to'g'risida gaplashib o'tamiz. Oldingi 2-chi mashg'ulotimizda biz bo'lmachalar qo'zg'alishi to'g'risida so'z yuritgandik. Oldingi darsimizda biz turli tarmoqlarda PET ishcha hosil bo'lishini ko'rib chiqgan edik. Endi bo'lmachalar qo'zg'algandan so'ng impuls AV tugun orqali o'tadi va shu AV tugun orqali o'tish paytida PQ segment barcha tarmoqlarda PQ segment hosil bo'ladi. Demak, PQ segment bu impulsning AV tugun orqali o'tishi natijasida paydo bo'lar ekan. Qorinchalar depolarizatsiyasi. Qorinchalar depolarizatsiyasi 3 bosqichda ro'y beradi. 3 bosqichda. Birinchi bo'lib qorinchalar aro to'siq qo'zg'aladi. 1. Qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi vektorining yo'nalishi pastdan yuqoriga, chapdan o'ngga va orqadan oldinga. Ya'ni Bailey koordinatalar tizimiga biz agar shu vektor yo'nalishini qo'ysak, demak vektorning yo'nalishi AVRning musbat tomoniga yo'nalgan bo'ladi. Demak, birinchi bosqichimiz yo'nalishi, ya'ni qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi yo'nalishi AVRning musbat tomoniga bo'lar ekan. Ko'krak tarmoqlarida esa chapdan o'ngga va orqadan oldinga bo'lgani uchun V1 tarmoqdan sal o'ngroqga tomon yo'nalgan. Ya'ni bu koordinatalar tizimida birinchi vektor yo'nalishi mana shu tomon, ya'ni V1 dan sal o'ngroqga yo'nalgan. Endi qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi natijasida qanaqa tishchalar hosil bo'lishini ko'rib chiqamiz. Demak, AVRda musbat tomoniga yo'nalgani uchun AVRda musbat tishcha hosil bo'ladi. AVLning qaranglar, manfiy tomoniga yo'nalyapti. AVLda manfiy tishcha. Birinchi standartning manfiy tomoniga yo'nalyapti. Birinchi standartda manfiy tishcha hosil bo'ldi. Ikkinchi standartning manfiy tomoniga yo'nalyapti. Ikkinchi standartda manfiy tishcha. Xuddi shunday AVFda ham manfiy tishcha. Uchga nisbatan taxminan perpendikular yo'nalgani uchun bu vektor uchda unchalik ko'rinmaydi, ya'ni izoliniya ko'rinishda ozgina ko'rinishi mumkin. Bu ko'krak tarmoqlaridagi Bailey koordinatalar tizimidagi holat. Endi ko'krak tarmoqlarida qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi V1ning musbat tomoniga yo'nalgani uchun musbat tishcha hosil qiladi. Mana V2ning ham musbat tomoniga yaqin bo'lgani uchun V2da ham musbat tishchaning bir qismi. V3ga nisbatan perpendikular yo'nalgani uchun bu yerda unchalik ko'rinmaydi, ya'ni izoliniya ko'rinishida birta nuqta, ozgina joy izoliniya ko'rinishida ko'rinishi mumkin va V4 dan boshlab bu vektor manfiy tomoniga yaqinroq bo'lgani uchun V4 dan boshlab manfiy ya'ni qutishcha hosil bo'lar ekan. Demak, bu qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi. Endi ikkinchi navbatda qorinchalar, ya'ni yurak cho'qqisi va qorinchalar yon devorlari qo'zg'alar ekan. Demak, ana ikkinchi yurak cho'qqisi va qorinchalar yon devorlari qo'zg'alishi. Vektorning yo'nalishi yuqoridan pastga, o'ngdan chapga va orqadan oldinga. Ya'ni eslaringizda bo'lsa,
petişçe vektörünün yönelişinden kuduşunda idi. Yani yukarıdan paske, önden çapke, orkadan oldunge. Demek, Bayley koordinatalar tızımıge koysak bu buladı ikinci tomon, ikinci standart tarmoq tomon yönaladı. Kökrak tarmoqlarda ise tahminen V4 tomon yönaladı. Demek, yurak çukkısı ve korunçalar yon devorlarının kozgalışı neticesinde dişçalar hosil bölüşünü görüp çıkamız. Yurak çukkısı ve korunçalar yon devoru vektörünün yönelişi AVR'nin manfi tomonuna yönelgen bölgeni sababli AVR'da manfi dişça hosil bölüldü. Birinci standartke nispeten, birinci standartını musbat tomonuna yöneliyordu. Demek birinci standartta musbat dişça. İkinci standartda musbatiga yönelipti, ikinci de musbat işçe, eng baland. Musbat işçe, AVF'nin ham musbat tomonga yakın roq, AVF'da musbat işçe. Endi o'rtacha qilib, bu yerde konstitutsiyani e'tiborga olmagan holda o'rtacha qilib, uchda ham, AVL'da ham, uch xil variant emas, balki musbat işçe hosil bo'ladi deb hozircha olaylik, keyinroq men nima uchun bunday qilganimni keyinroq men tushuntiraman. Demak, 3 bilan ham va AVL'da musbat ishcha hosil bo'ladi deb yozib qo'yamiz. Endi ko'krak tarmoqlarida V1ning musbat tomoniga yoki taxminan perpendikular yoki salgina manfiy tomoniga ham yönelgen bölüşü mümkün. Şu üçün bu vektör unçalik V1'da görünmeydi. Yani yok ki mana bu hosil bölgen musbat tişçenin ahırgi kısmı, yok ki keyin hosil bölgen S tişçenin başlanışı dahi görünüşü mümkün. V2'den başlayıp V6 geçe karanlar barçasının musbat tomoniga yönelgen. Demek V2'de musbat tişçe hosil bölgen idi. Şu musbat tişçe devam etadi. V3'da ham musbat tişçe, V4, V5 ve V6'da ham musbat tişçe hosil bo'ladi bu vektör neticesinde. Üçüncü bosqich bu qorinchalar bazal kısımlarının qo'zg'alishi. Qorinchalar bazal kısımlarının qo'zg'alishi. Demek qorinchalar uch burchakka o'xshatilyapti. Endi cho'qqi qo'zg'algan edi ikinci bosqichda. Endi o'sha uch burchakning asosi, bazal kısmı, yani o'sha klapanlar, atrofi sohalari uchinchi bo'lib qo'zg'aladi. Bu vektorning qo'zg'alishi yo'nalishi chapdan o'ngga, oldindan orqaga va pastdan yuqoriga. Demak, chapdan o'ngga, oldindan orqaga va pastdan yuqoriga. Endi Bayley koordinatalar tizimiga şunun yönelişini koysak, bu tahminen AVF bilan ikinci standart tarmoqning tahminen minus tomonları örtasiga bu vektör to'g'ri keladi. Kökrak tarmoqlarda ise oldindan orqaga bo'lgani uchun ana bu tananing old kısmı, bu orqa kısmı. Demek V2 ve V3'ning minus tomonlarining tahminen örtasiga to'g'ri keladi bu vektör. Demek üçüncü ve kök bilan çizgen vektör bu bazal kısımlarının qo'zg'alishi. Endi qaysi tishchalar hosil bo'ladi? Demek AVR'da musbat tomoniga yönelipti musbat tishcha. AVL'da AVL'nin musbatiga yaqinroq demek musbat tishcha bor edi. O'sha musbat tishchaning oxirgi kısmı. Birda birining manfiy tomoniga yaqinroq demek manfiy tishcha. İkkinin ham manfi tomonga yaqinroq manfi tishcha, AVF'da manfi tishcha. Uchning ham ana manfi tomonga yaqinroq uchda manfi tishcha hosil bo'lar ekan. Ko'krak tarmoqlarda esa qaranglar, barcha tarmoqning manfi tomoniga yaqinroq, demak, barcha ko'krak tarmoqlarda bazal qismlarning qo'zg'alishi bizga qanaqadir manfi tishcha, ya'ni S tishcha hosil bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Endi tishchalarni hosil qildik.
aniqlab olishimiz kerak. Tishchalarning nomlanishi to'g'risida gapiramiz. Qoida. Qorincha kompleksidagi barcha musbat, ya'ni yuqoriga yo'nalgan barcha tishchalar R tishcha deyiladi. Ya'ni AVR'dagi mana bu R tishcha. Qo'yamas R, chunki bu yuqoriga yo'nalyapti. Bunisi ham R, chunki yuqoriga yo'nalyapti. Demak, mana bu R. Ya'ni yuqoriga yo'nalgan barcha tishchalar nomi R deb ataladi. Demak, bu ham R. Endi qoidaning ikkinchi qismi. Qorincha kompleksidagi manfiy tishcha kompleksning eng birinchi navbatdagi tishchasi bo'lsa, qu tishcha bo'lib hisoblanadi. Manfiy tishcha ikkinchi yoki uchinchi navbatdagi tishcha bo'lsa, S tishcha bo'lib hisoblanadi. Demak, qaranglar. Mana bu yerda manfiy tishcha, lekin bu manfiy tishcha ikkinchi navbatdagi tishcha bo'lib kelyapti. Demak, buning nomi S. Ya'ni bu R S R. Bu yerda R S. Demak, Q R S. Nima uchun Q? Chunki birinchi navbatdagi tishcha va birinchi navbatdagi manfiy tishcha Q R S. Q R S. Q R S. R S R S R S Q R S Q R S Q R S. Demak, umumiy qilib olsak, biz har bir tishchaning qorinchalarning qaysi qismi qo'zg'alishi natijasida paydo bo'lganligini ko'rib chiqdik. Endi o'zlaringizni tekshirib ko'rishlaringiz uchun savol bir-birlaringizga savol berishlaringiz mumkin. Masalan, savol qanday beriladi va qanday javob berish kerak? Masalan, savol bunday bo'lishi mumkin. Qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi V4-chi ko'krak tarmog'ida qanaqa tishchani hosil qiladi? Demak, qaranglar. Qorinchalar aro to'siq qo'zg'alishi ana birinchi bosqich ekan. Ana vektor yo'nalishi. V4-da shu vektor qanaqa tishcha hosil qilishni so'rayapman. Demak, bu V4-ning minusiga yaqinroq, shu uchun qu tishcha hosil bo'ladi. Yoki boshqa savol. Yurak cho'qqisi va yon devorlarining qo'zg'alishi birinchi standart tarmoqda qanaqa tishchani hosil qiladi? Demak, qaraymiz. Cho'qqi va yon devor qo'zg'alishi bu ikkinchi bosqich. Demak, ana ikkinchi bosqichning vektori birinchi standart tarmoqda qanaqa tishchani hosil qiladi? Demak, bu vektor 1 ning musbatiga yo'nalyapti. Demak, qanaqadir musbat tishcha hosil bo'lishi kerak. Ya'ni R hosil bo'lar ekan. Shu savolni teskari berish mumkin. Teskari. Masalan, ikkinchi standartdagi qu qaysi qism qo'zg'alishi natijasida hosil bo'ladi? Demak, ana ikkinchi standartdagi qu bu birinchi tishcha bo'lyapti. Manfiy birinchi tishcha. Demak, qu manfiy birinchi tishcha. Demak, birinchi bo'lib qo'zg'aladigan joy qorinchalar aro to'siq. Ana 1 1. Demak, qora rangdagi raqamlar, strelkalar va tishchalar ni hosil bo'lishiga qarab o'zlaringizni tekshirishlaringiz ham mumkin. Bu qisqacha qorinchalar depolarizatsiyasi to'g'risida edi. Hurmatli talabalar, magistr va ordinatorlar, demak, bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Bizlarning Facebook, Instagram va YouTube kanaldagi kanallarimizga kanallarimizni kuzatib turing. Keyingi darslar to'g'risida informatsiya shu kanallarda beriladi. Rahmat.